Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana hozir biz, hop, seximizdamiz. Barcha turdagi texnikalarni chiqaramiz mana. Yana yangi stanoklarimiz ham yo'lda, Xudo xohlasa. Mana разработка ishlarimiz mana grafikada birinchi chizib olib, detallarni hammasini bunday pastlarga tushirib, yangicha yana bitta дробилка ni chiqaryapmiz. Hamma narsa bizda birinchi o'rinda kompyuterda yasaladi, grafikada. Undan keyin hamma narsasi qattiq hisob kitob qilingandan keyin ishlab chiqariladi. Har tomonlama standart holatlari tekshirilib, qilib, undan keyin ishlab chiqarishga qo'yamiz bu narsani. Yana qanaqa texnikalar yoki bir har xil stanoklar, boshqalar kerak bo'lsa, bemalol kelaverasizlar, yasab, chiroyli qilib beramiz, Xudo xohlasa. Mana hozir tal разработка miz 1 tonna yuk ko'tarishga mo'ljallangan. Buni ham klientimizga yasab berdik. Hozir bu chizmasi. Juda chiroyli, baquvvat chiqqan. Har bitta detal, xo'p, nechilik list ishlatiladi, nechilik, xo'p, nimani ko'taradi, listi qalinligi, listi qanaqa turi, bolt bunga qanaqa turi ishlatiladi, hamma narsa hisob kitob qilinadi. Shunga qarab yasaladi detallar mana. Hatto подшипник nechilik qo'yiladi, ichidagi, xo'p, haligindaqa nima deydi, втулка lari, boshqasi, hamma detallari hisob kitob bilan qilinadi bu yerda. Mana yana bitta klientimizga вальцовка yasab berganmiz. Xo'p, bu ham nechilik list bukishlarigacha hammasi hisob kitob qilingan. Yaxshi chiqqan bu narsamiz ham. Kerak bo'lsa kelaverasizlar, yasab beramiz. Har qanday detal bo'lsa, yasab qilib berishga harakat qilamiz, Xudo xohlasa. Qo'limizdan keladi, inshaalloh. Mana bu hozir bu листогиб imizga ishlaydigan detal mana. Buni ham, xo'p, kompyuterda yasab turib, xo'p, kerak bo'lsa lazerda kesib, токарный stanoklarda ishlab yasayapmiz, Xudo xohlasa buni ham. Bu yana bitta yangi дробилка miz modeli. Bu ham, Xudo xohlasa, разработка da. Mana bu omochlarimizni ham yasadik. Xudo xohlasa bu ham производство da bor. Yana qanaqa yangi turdagi omochlar kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Mana ishqilib флянец mi, boshqami, trubami, har qanday narsani yasab, chiroyli qilib beramiz, Xudo xohlasa. Qanaqa xizmatlar bo'lsa kelaverasizlar, akalar. Sog' bo'linglar.